Benim ismim Muhammed Tursun Barat. Bu yıl 48 yaş. Şinjan Muqam Ansamblining naqshchisi. Hemen navbatda bizning shu Muqam Ansambli naqshatirtimizningki kundalik xizmatlarimizni, anandan keyin qiladigan mashqlarimizni tanishtirib o'tmoqchi. Bu bizniki naqshatirtdan cho'ng mashq qilish uyimiz. Hozir biz shu naqshatirtdagi yo'ldoshlar bilan O'zhal muqamining Jula sanamni mashq qilmoqchi, hammalar birlikda. Muqam ansambli 1989 yil qurilgan bo'lib, elimizdagi muqam san'atini to'plash, ratlash, tadqiq qilish, davomlashtirish va uningda yangilik yaratish bilan birga uni sahnaga kasbiy san'at o'magiga elib kirdi. Muqam san'ati Jumhur millatlarining parlaq madaniyat g'azinasi san'at go'hari. 2005 yili Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Ma'rif fan madaniyat tashkilotining insoniyat g'ayri moddiy madaniyat meroslari vakillik asarlari tizimligiga muvaffaqiyatli kirgizildi. Bu mening ayolim Güzel Nur. Hozir men ishdan qaytib keldim. İki balam nima ish qilyapti ekan, men bir qirqaqa ishga o'g'limni qishiga. Bu meniki o'g'lim, cho'ng o'g'lim Qibliyer bo'ldi. Şinjan san'at maktabining Ravab kasbida o'qiydi. Hozir 3-yilda o'qiydi. Bu mening ikkinchi o'g'lim, ismi Bilgiyar. Bu mujda kurashda o'yinchilarga bak amroq. Rahmat o'xshabdi, rahmat sizga.